Samarqand? Ketdi. Onasiga ertaga javob berishar ekan. Otasining uyini bilasanmi? Aka, kiyimingizni almashtiraman degandingiz-ku? Ha, qani yur. Bobayni Toshkentga olib ketishdi, deyapsanmi? Nima? Ahvoli shunchalik og'ir ekanmi? Shunaqaga o'xshaydi. Negaki, sohbakani dadasi olib kelgan professor kirib bobomni ko'rdi. Toshkentda davolaymiz dedi. Xo'sh. Qani yurchi? Shod yo'q. Orqaga tashlab qo'y. Soqni dadasi? Boboynikida turadigan soqni dadasi keldimi? O'shani dadasi. Ablah. Ha, ablah. Bera qol menga. Jo'ravoy. Biz qayoqqa borishimiz kerak edi? Ha, o'rtaga. O'rtaga. Qishlog'imizda o'rta mahallasi bor. O'sha yerga. Tinchlikmi? Ishimiz bor. Sen bizni yo'lda qoldirib ketaver. Ey do'stim, men ishim yo'q. Hozircha bekorchiman. Endi bir do'stimni hojatini chiqarsam chiqaribman-da, ha? Sizlar Toshkentga qaytmadinglarmi? Maftuna ketdi. Ana shu yerda tuman markazida amakimning uyi bor. Men ularni yo'qlab kelgandim. Kasalxonaga nega kelding? Feruza shu yerdami degandim. Ketdimi? Ha. Dadasi olib ketdi. Dadasi? Tinchlikmi? Bir nima bo'ldimi? Gapirsangiz-chi, dadasi? Kim bilan urushyapsiz? Borsonxonni ko'rdim. A? Nimaga? Qaysi? Ha. Ha. Anavi. Ha, o'shani. Qayerda? O'shani. Kasalxonada. Ma'lumni ko'rsatishga professor olib keldilar. Lekin professorni soqni dadasi olib keldi deyishdi-ku? Ha, o'sha. Men unga kiritib, salom alik qilib yurgan o'sha soqni dadasi Porsoxon professor olib keldilar. O'zim ham shu bola kimgadir o'xshaydi dedim-a. O'sha ablah o'g'liligini xayolimga ham keltirmabman. Dadasi, unday demang. Har holda bir paytlar do'st bo'lgansizlar. Ablah, ablah dedi-da. O'shan do'st deb bilgandan or qilaman. Qo'ying, dadasi. U paytlar ikkalangiz ham yosh bo'lgansizlar. Orangizda xafagarchilik sababini bilmayman-u, lekin odam xato qilgan bo'lsa, balki bilmay qilgandir. Nima? Kimsan? Porsoxon bilmay qiladimi? Yo'q. Porsoxon yetti o'cha bir kesadigan odamlardan. Ateylab qilgan. Bilaman. Nima qilgan dedi? Ye? Sen qachon kelding? Ha? Shu yerda edim. Ikkalang ham xonangga bor. Ye, to'xta. To'xta.
ikkalangni ham anu sohib bilan gaplashgan ko'rmang. Tushundingmi? Qanday qilib gaplashmayman? Muallimim bo'lsa, kimligi bilan nima ishim bor? Muallim bo'lsa, u maktabdan muallim. Chiq xonangga. Chiq, ikkalangni ham ko'rmang. Yana gaplashganlaringni ko'ring. Shot, bu yo'lda 70 haydashing kerak emasmi? Kerak. Lekin qachon bu bizni tutib turgan? Ha? Eski damlarni bir eslaylik-a. Ha? Sekin. Shot, sekin deyapman. Shot. Shot. Kamaytir tezlikni. Yana bir falokat bo'lmasin, o'rto. Do'stim, biz falokatdan qo'rqmaymiz, to'g'rimi? Ikkimiz ham soppa-sog'miz. Nima bo'lardi? Nari borsa, ikkinchi oyog'imdan ajralaman-da. To'xtat mashinani. Senga to'xtat deyapman, Shot. Ha, yoqmayaptimi? Ha? Ey, bu mashinada yolg'iz emasmiz. Men unga javob berman, to'xtat deyapman. Sekinlash. Sekinlash, Shot, iltimos sendan, sekinlash. A shunday yursa bo'larkan-ku? Bosar. Nima qilyapsan, Shot? Shot, tez haydama. Yana ko'taryapsan. Shot! Bo'ldi qil. Eslatingmi? O'sha paytda. Tush mashinadan. Mashinadan tush. Alaming bor bilaman. Xatoim uchun jazolamoqchi bo'lsang, mayli, men roziman. Lekin meni deb begunoh bir insonga ziyon yetishiga yo'l qo'ymayman. Hey, uni nima aybi bor? Uni uchun javobgarligimni bilasanmi? Ha? Muallim, nega to'xtadik? Mashina buzildimi? Yo'q. Buzilmadi. Qisqa tutashuv bo'ldi. Nima? Yur, biz boshqa mashinada ketamiz. Mazza qilib uxlayotgandim. Bosvorgandir. Dadasi yonida bo'lgani uchun ko'tarmadi shekilli. Toshkentdan endi qachon qaytadi? Dadalarimiz o'rtasida nima bo'lganini bilarmikan?
Mana onondan ol, yeb ko'rgin. Rosa mazali non. Ol. Rahmat. Qizim unga rahmat aytmoqchi bo'lib borgan. Ol, uyalma, ye. Shuna mana. Haligi o'zingizni ayblamang. Qanday aytsam ekan? Joy. Bunaqa gap so'zlar juda tez tarqaladi. Sohibni yashayotgan uyini ko'rib, to'g'risi yig'lab yuboray dedim. Zarifa xola, ishonasizmi? Umuman sharoiti yo'q. Hojatxonasi tashqarida, hammomi tashqarida, suvlari ham tashqarida ekan. Sohibga esa to'kilib tushaman degan kichkinagina xonachani berishibdi. U yerda qanday yashayapti bilmayman. Menga hammasi joyida. Sharoitlari yaxshi degandi-ku. Siz xavotir olmang deb atay shunday degandir. Balkim to'yni tezlashtirsak, lekin Zarifa xola, sohibam rosa ozib ketgan. Ovqatini ham tayini yo'qmi deyman. Meni tushunganingiz. Rangi bir ahvolda. Nega shuni aytmadi menga? Ha? Bo'lmasa to'yni tezlashtiramiz. Albatta. Men ertaga yo'q borib o'g'limni olib kelaman. To'g'ri qilasiz. Derdim ku, lekin siz bilan kelmaydimi deb qo'rqaman. Bu nima deganing? Nega kelmas ekan? Sohib o'g'lingizga qishloq yoqib qoldi menimcha. Aniqrog'i, qishloqdagi ba'zi kimlar? Tushunmadim. Maftuna? Nima demoqchisan? Kim u ba'zi kimlar deganing? Qo'shnisini qizi bor ekan. Feruz? Uydamisan? Ha, ke Guli. Kelaver uydaman. Yaxshimisan, o'rtoq? Usmon bobom yaxshimilar? Ha, xudo xohlasa yaxshi bo'ladilar. O'zing qalaysan? Bo'ladi. Biznikiga chiqmay qo'yding? To'g'risi, vaqt topolmayapman. Ishlayotgan senmi, menmi? Kun bo'yi uyda bo'lsang. Endi sen rasman ishlayapsan. Men esa bobomni qo'lida ishlayapman. Boboyni qo'lida? Bobom bir nechta ish boshlaganlar. Shunga yordam beryapman. Mana, tikish qilyapman. Yaxshi. Aytgancha, bobomni ishi endi nima bo'ladi? Guzarni ta'miri ham chala qoldi. Ha, Muzrob akaga qo'ng'iroq qilsammikin? Muzrob akagami? Shu kunlarda Muzrob aka bilan yaqin bo'lib qolibsanmi? Dadam aytdi, kasalxonada ham birga emishsizlar. Voy. Ha, yo'q. Yaqin bo'lib qolmadik. O'sha-o'shamiz. Hatto hozir mendan qattiq xafalar. Voy. Nega? Nima qilding? Key qo'y shu gaplarni. O'zingda nima gap? Oh, o'zimdami? Ishga chiqib, hayotim yana ham zerikarli bo'lib ketdi. Bu muallimlar meni hali ham o'quvchi sanashadimi? Ish buyurishgani buyurishgan, buyurishgani buyurishgan. Ha, endi onalar uchun bolalari qariganda ham bola hisoblanganidek, o'qituvchilar uchun biz hali ham o'quvchimiz. Buni nimasiga ajablanasan? Ana shu menga yoqmayapti-da. Shunga ishdan bo'shasammikin deyotgandim. Bo'shagin kelayotgan bo'lsa bo'sha, lekin keyin nima ish qilmoqchisan? Menga o'xshab uyda o'tirmoqchimisan? Ha, yo'q. Uyam zerikarli. Shu bitta yarimtasi sovchi qo'ysa, turmushga chiqib ketsammi? Ayniqsa shaharga. Shahargami? Shahardan senga sovchi kelishi uchun shaharliklar bilan tanishgan bo'lishing kerak-ku. Shunaqa tanishing bormi? Aslida
Bittasi bor. Yo'q. Ha. Kim ekan u? Nimaga biz bilmaymiz? Chunki uni menga sovchi yuborishiga ko'zim yetmayapti. Feruz, menga seni yordaming kerak. Qanaqa yordam? To'g'risini aytsam, bittasida ko'nglim bor. Lekin unga o'zim ayta olmayman. Men aytsam uyat bo'ladi-ku, to'g'rimi? Shunga bu haqda unga sen bildirsang degandim. Menmi? Oy, qiziqmisan? Tanimagan odamimga sen haqingda qanday qilib aytaman? Ishongim kelmayapti. Shu paytgacha o'g'limni hech ham qizlar bilan ishi bo'lmagan edi. Yoki men sezmaganmidim? Tavba. Uni faqat sen bilan yaqin deb o'ylagandim. Men ham shunday deb o'ylagandim. Lekin yo'q. Tavba. Hali ketganiga hech qancha bo'lgani yo'q-ku. Darroq qandoq qilib ko'ngil qo'ydi ekan, a? Senga o'zi aytdimi? Yo'q. Aytmadi. Biz deyarli gaplasha olmadik ham. Men uni umuman qiziqtirmadim. Faqat o'sha qiz bilan gaplashib, o'sha qiz bilan yurdi. Yo'q. Hech ham iloji yo'q. Men tanimagan, bilmagan qizni ikki dunyoda ham kelin qilmayman. Buni o'zi ham yaxshi biladi. Yana qishloqdan kulgiliku bu. Haligi. Kechirasiz. Sizga aytishga uyalib turibman, lekin gapir. Gapiraver, uyalma. Dadam. Menga bir jovdan sovchi kelayotgandi. Dadam rozi bo'lmoqchi edilar. Lekin men to'g'risi sog'bondan umidvorman, dey qizim. Dadam sovchilarni qaytarmadilar. O'ylab ko'rishimga vaqt berdilar. Qishloqqa shuni aytgani borgandim. Lekin ayta olmading. Shundaymi? Maftuna qizim, sen xafa bo'lma. Ko'ngilga kelganda o'g'il bolalar kamdan kam to'g'ri qaror qilishadi. Sohibxon bilan o'zim gaplashaman. Men o'sha qizga uylanishga qarshilik qilsam, o'g'lim gapimdan chiqmaydi. Mana ko'rasan. Zarifa xola. Dadam mendan javob kutyaptilar. Nima qilsam ekan, bilmay qoldim. Alo. Sohibxon. O'chirib qo'ydi. Hech bunday qilmasdi. Yana bir ko'raychi. Telefonini ham o'chirib qo'yadigan odat chiqaribdimi? Nima bo'lyapti bunga o'zi, a? Qizim. Men bugun dadasi bilan gaplashay, xo'pmi? Agar xo'p desalar, ertaga senikiga borib daday bilan gaplashamiz. Xo'pmi? Niyatimga yetaman. Aslida u tanimagan odaming emas. Uf. Voy, ayta qol, kim ekan? Sohib muallim. Feruz, nega unaqa qarayapsan? Nima, yordam bermaysanmi? Yordam berasana, to'g'rimi? A, Feruz?
Guli. Sen onu sevib qoldim demoqchimisan? Sevib qoldimmi, yo'qmi? Hali bilmayman. Lekin u menga hammadan boshqacha ko'rinadi-da. Chiroyli, aqlli. Undan keyin shaharlik. Baribir bir kun shahariga qaytadi-ku. Darslarini qilmay uxlab qolasan-da, keyin ertaga so'payib hamayli. Mana shu uy, muallim. Yo'q. Qani yur. Muallim, men kirmasam maylimmi? Qo'rqyapsanmi? Qo'rqmasligimni bilasiz-ku, shunchaki qo'shni uyda bir do'stim yashaydi. U bilan ko'rishsam degandim. Do'stim degin, o'sha do'sting turadigan uyda Shokir degani yashamaydimi, mabodo? Shokir? Qanaqa Shokir? Men Shokir deganini tanimayman. Tushunarli. Mayli, uzoqqa ketib qolma. Xo'p bo'ladi. Kim hozir? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga sadqa yoki kerak edilar. Siz kimsiz? Men maktabdan. O'g'illar haqida gaplashgani keldim. Voy, keling, kiring, kiravering. Rahmat. Keling. Hozir sevmagan bo'lsam, keyin sevib qolarman. Demak, shaharlik bo'lgani uchungina unga tegmoqchisan. Xo'p, deylik, men unga aytdim u. Lekin u rad etdi. Xo'sh, unda nima qilasan? Yo'q, u rad etmaydi. Yuragim sezib turibdi. Uni menga qarashi boshqacha. Feruza, ishon. Shu yoshgacha hali biror bir qizga sevgi izhor qilish u yoqda tursin. Ko'z qilib qaramaganman. Guli, bilasanmi? Sen haqingda men unga aytsam to'g'ri bo'lmaydi. Shaharlik bolalar mard, dangalchi qizlarni yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun unga o'zing ayta qol. Keling, mehmon. Keling, to'rga o'ting, chiqing. Assalomu alaykum. Oling, mehmon. O'g'ri bo'lmang. Keling, men gapiraman, o'ketaman. Xo'p. Muallimning kim o'tiribdi? Sen qayoqda yuribsan? Muallimim? Ha, muallimim. Xo'p, Sadqa aka. O'g'lingiz haqida gaplashmoqchi edim. Ha, ke, Abdurazoqmiding? Ke, o'tir. Shunday deb o'ylaysam. Ha, shunaqa. Lekin o'zim aytishga noqulay edi. Hech bo'lmasa, sen meni yonimda tur. Yo'q, Feruz, iltimos Feruz, kel yo'qdimi? Asalim, shakarim, jonim, xo'p degin. Uf. Bo'ldi, yetar. Erkalama. Bo'pti, bo'pti. Aytadigan kuning meni chaqir. Voy, o'zing yaxshisan-da, Feruz. Mayli, men bora qolay. Qiziq.
Bu xonning bolasi Guliga qanday qarayotgan ekan? Sadqa aka, men Samarni o'qituvchisiman. Samar muallimmisiz? Lekin Samar men bilan turmaydi. Bilaman. Siz bilan yashamasligini bilaman. Onasi bilan yashaydi. Unga har oy aliment to'lab berasiz. Bu odamiylik va qonuniy burchingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Nima? Mendan shikoyat qildimi? Yo'q. U shikoyat qilmadi. Do'stlari shikoyat qilishdi. Kecha mas holatda o'g'lingizni uribsiz. Qachon? Kecha dedim-ku. Yo'q, men urganim yo'q. Urgansiz. Urush ham gapmi? Urmadim. Do'pposlagansiz. Bilmadim. Eslamadim. Xo'sh, nima qildi? O'zi o'g'lim urushga haqqim yo'qmi? Aslini olganda, qonun jihatidan hattoki o'z farzandingizni ham urushga haqqingiz yo'q. Lekin shunday holatlar bo'ladiki, ota-ona farzandini jazolashga majbur bo'ladi. Ha, shuda. O'zi nimadir qilgandirki, urgandirman. Bo'lmasa nimaga uraman? Yo'q, hech nima qilmagan. Men o'quvchilarim bilan suhbatlashdim. Hammasi bir xil guvohlik beryapti. Sadqa aka, Samarni avtoangori mamatoloq bo'lib ketgan. Kasalxonada rentgen qildirdik. Tahlil natijasi miya chayqalishini ko'rsatdi. Abdurazzoq, sen chiqib tur bola. Yo'q, sen chiqma, o'tir. O'tir. Keldingmi? Salom. Jo'ra. Ha? Nima bo'ldi? Bobong yaxshilarmi? Toshkentga olib ketishdi. Uyda bir o'zing qoldingmi? Yo'q. Sog' bo'lgan bilan. Sumanbar, men qo'rqyapman. Qo'rqma, bobong tuzalib qaytadilar. Dadang bilan oyingga aytdingmi? Kechadan beri qo'ng'iroq qilaman. Tusha olmayapman. Akam bobong bilan ishlayotgandilar-ku. Endi Toshkentda qolib o'qisam ham bo'lar ekan. Isham to'xtadi dedilar. Ishni to'xtatishar ekanmi? Shunaqa shekilli. Telefonda ana bu Muzrob bilan gaplashayotganlarni eshitdim. Bobomni shuncha harakati bekor bo'pti-da. O'g'limmi? Bu haqida eshitishni xohlamayman. O'g'lingiz. U haqida eshitib bo'lgan. To'g'rimi, Abdurazzoq? Lekin siz o'g'lingizni nima qilganini hali bilmaysiz, agar adashmasam. Nima? Nima qildi? Abdurazzoq, nima qilding? Gapir, nima qilding deyapman. Sadqa aka, urmasdan so'rang. Aytmaysanmi? Gapir. Nega jimsan? Xush kelibsiz, mehmon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Abdurazzoq maktabda nimadir qildimi? Nima qilding, o'g'lim? Muallimning nima deyaptilar? Meni muallimim emas bu. Mana bu Samarni muallimi. Kechagina aytyapti. Men sizni o'g'limning muallimi desam, siz hali anavini muallimimisiz? Menga qarang, biz ularga tegmaymiz. Alimentni ham vaqtida oladi. Lekin baribir norozi. Shu odamga tekkan peshonam qursin meni. Qildog'imga keldi. Bir onasi keladi, bir bolasi keladi, bir onasi keladi, bir bolasi keladi, bir onasi keladi, bir bolasi keladi. Bo'ldi. Bas qil. Bas qilmayman. Bularni dastidan tinchlik yo'q, ha? Endi muallimini yuboribdi. Tinch qo'yasizlarmi o'zi, yo'qmi, ha bizni? Sizni holatingizni tushunib turibman. O'tirsangiz, kelishimning sababini aytardim. Yo'q, o'tirmayman yaxshisi. Ular haqida umuman hech narsa eshitishni xohlamayman. Qo'ying-ka, ovora bo'lmang. Mayli, o'zingiz bilasiz.
Men shunchaki ogohlantirgani keldim. Voy yo'g'i, nima haqida ogohlantirmoqchisiz uka? Bizni qo'rqitgani keldingizmi yo? Yo'q, menga qarang. O'g'lingiz sharofati bilan Samarning onasi kecha kasalxonaga tushganidan xabaringiz bor-a? Nima? Nima bo'ldi Xadichaga? Nima qilding sen? Nima qilding? Urmang! Nimaga uraverasiz? Urmang bolamni. Shundan qo'rqamanmi? Sen shoshmay tur o'g'lim, o'zim aytaman. Abba. Kecha ana shu oyimcha ezdolilik qilib sizni so'rab ketdi. Uyda yo'qlar desam, topib berasan deb sochlarimni yulib baqir chaqir qildi. Keyin anavi tirranchangiz ham qo'shilib ketdi. Meni mana shunday qilib itarib yubordi. Buni ko'rib o'g'lim chidolmadi-da. Qo'liga tushgan narsa bilan uraman degandi. Ana oyimchangiz kallasini o'rtaga suqib kalta yeb qoldi. Birdan o'zicha artistlik qilib hushidan ketgan bo'ldi. Bori shu? Bori yo'g'i shu-ya. Shunga kasalxonaga tushmasa kerak. Aytyapman-ku, sizga artistlik qildi deb. Hadicha artistlik qilmaydi. Ayniqsa kasalxona masalasida. U kasalxonani yomon ko'radi. Ha, yonini oling o'sha oyimchangizni. O'chir ovozingni. O'chirmayman. Sen nega aytmading menga buni? Ha? Qanday aytay? Qachon aytay? G'irt mas bo'lib yarim kechasi kelgan bo'lsiz. Siz artistlik qildi degan ayol kecha 2 soat jarrohlik stolida yotdi. Boshi qattiq yorilib, ko'p qon yo'qotgan. Undan keyin voqea siz aytgandek bo'lmaganini begona emas, guvoh bo'lgan qo'shnilaringiz aytib berishdi. Urushni kim boshlaganini ham to'g'rimi Abdurazzoq? Ha, men boshladim. Nima? Onamni haqorat qilsa chidab turishim kerakmi? Kecha onangni haqorat qilgani uchun urding. Mayli. Undan oldinchi Samarni ta'zirini berish uchun bezorlarni nimaga yollading? Nima? Qanday bezorlar? O'g'lingizdan so'rang. Abdurazzoq, yana nimalarni boshlab yuribsan? Qanday bezorlarga qo'shib yurasiz? Ha? Nimaga bolamni urasiz? Bilib-bilmay qo'l ko'taraverasizmi? Bu ko'chadan kelib olib tuhmat qilsa ham bolani uraverasizmi? Surishtirish o'rniga. Men tuhmat qilmayapman. Bekorlarni gapirmay, xo'pmi uka? G'irt tuhmat qilyapsiz. Abdurazzoq hali yosh bola bo'lsa. Bezorlarni yollashga puli bormi buni? Meni bolamni aqli unaqa ishlarga yetmaydi, bildingizmi? Ular bezorlar emas. Men akalarim, tushundingizmi? Men o'sha xaroqxo'r Samarni itdan 5 battar yomon ko'raman. Ha, men urdirdim. Ata urdirgim keldi. Bildingmi? Seni ham urdiraman. O'zi bir marta yegan kaltaging kamlik qildi senga. Voy Abdurazzoq. Endi ko'rasan mendan. Men ularni bilmagandim. Uzr. O'g'lim bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Shunday qilsangiz o'zingiz uchun ham, o'g'lingiz kelajagi uchun ham to'g'ri bo'ladi. Bu safar indamadik, lekin Samarga nisbatan yana bir noto'g'ri harakatni sezsam, qonun oldida javob berasiz. Ha? Bizni qo'rqitmoqchimisiz endi? Yo'q. Shunchaki ogohlantiryapman. Samar bugundan boshlab meni himoyamda. Men esa gapimga javob beradigan odamlardanman. Yaxshi qolinglar. Hammasi jonimga tegdi.